Nima? Meni zalli qilyapsiz? Mening ko'zim ko'maydi ham tursa. Esangizdami? Oldingizga tunji qitim kelgan vaqtimda nimadan qo'rqyapsiz deb so'ragandingiz. Men sizga bog'lanib qilishdan qo'rqaman. Buning nimasi yomon? Yo'q. Men sizga bog'lanib qoldim. Yo'q. Tushunmayapsiz. Men sizni yoqtirib qelyapman. Men sizni yaxshi ko'raman. Altinchi sezgi. Tushunmadim. Mana bu men sizga degan altinchi sezgi. Mendami sizga nisbatan shunday hissiyat bor. Menga yostiq bo'ling. Nima? Meni zalli qilyapsiz? Mening ko'zim ko'maydi ham tursa. Mana, men sizning ko'zingiz bo'laman. Men hamma ishga tayyor bo'ldim. Faqat siz yenimda bo'lsangiz bo'ldi. Menga faqat sizni lozim. Boshqa hech qanday narsa lozim emas. Tushundingizmi? O'tilib qolay. Menga yostiq bo'ling. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Jamshid nim bo'ldi? Tinchlikmi? Siz bilan bir ishni paranglashqali kelgandim. O'ltira. Kinoning to'liq qismini Unduzlarning odam izlash rayoniga kino 201 deb izlatib, Men bilan paranglashmoqchimisan? 51 raqamini yo'llab ko'ring. Tuyuqsiz yo'qolib ketib, endi nima to'g'riliq paranglashmoqchi? Men bugun qizingizga dars o'tgan ekanman. Uning qo'lini so'rab keldim. Uning bilan to'y qilay deyman. Kallang joyidimi? Ha? To'y qilmoqchi? Men qara. Hamma o'z xili bilan deydiganga. To'xta. Ey yigit. Buni xiyolingmi? Keltirma. Men muhabbatga ishonadigan yoshdan o'tib ketdim. O'g'in qizimga ko'zing ko'maydi deb ta'na qilsang, qanday qilaman? Men bir umr qizingizning ko'zi bo'lishga ham uni dunyodagi eng baxtli ayol qilishga va'da beraman. Kinoning to'liq qismini Unduzlarning odam izlash rayoniga kino 201 deb izlatib, salonni qo'shgandan keyin 51 raqamini